Assalomu alaykum. Ha, va alaykum assalom, Sherzodbek, tuzukmisiz? Rahmat, Xudoga shukur. Ha, charchamayapsizmi? Uzr bezor qilgan bo'lsam, Sherzodbek. Yo'q, bemalol keling, gapiravering. Ha, Sherzodbek, shu desangiz, men banan po'chagi sirpanib yiqilib tushdim, deng, belim bilan tushdim kafelga, oq kafelga. Ha, oq kafe. Ha. Ha, belim og'riyapti. Erim bilan urushib qoluvdim, deng. Ha. Ha, shu desangiz, erim xiyonat qilyapti. Siz xiyonatchisiz desam, yo'q, men senga xiyonat qilmayman deyapti iflos. U menda nima xizmat? Ha, siz endi mo ayollarning ovozini ham o'xshatasiz-ku. Ha, o'xshab turaman. Ha, iltimos qilib telefon qilayotgandim. Shu erimni ushlab bersangiz. Ha, eringizni qayerda ushlab berish kerak? Yo'q, men ana shu bittamda joyga chaqirasiz, ushlasak bo'lam, tanisak bo'lam deysiz. Qarang, o'xshatyapsiz, sizni ko'rardim men Instagramda. Telefon qilasiz, Ilhomjon, erimni nomeri, Ilhomjon nima, Sherzodbek? Nima, Nexia minadi, Nexia kim minadi? Qonni katta. Ha, qonni katta, anaqa qonni, anaqa ikkita kindigi bormi? Una hazil qilmang, nima, Sherzodbek, men sizga jiddiy gapiryapman. Bo'ldi, nima qilish kerak endi? Nima qilasiz bo'lmasa, erimni bir chaqirib berasizmi? Ha, shu nima ish qilishini. Ha, nima, Esharga qatnaydi, Esharga qatnaydi, Cobalt Nexia'da. Nexia dedimmi? Ha, shopir, ha. Ha, qonni katta. 43 razmerli patinka kiyadi. Ha, 43 razmer. Bo'ldi. Ha, bo'ldi. Patinkasidan nima qilamiz? Bo'lmasam.